Salom hammaga. Bugun sizlar bilan Python dasturlashtiruvida stringlar bilan ishlashni o'rganamiz. Buning uchun birinchi navbatda bizga string o'zgaruvchi kerak, ya'ni a teng salom. Misol qilib oladigan bo'lsak, salom so'zida 5 ta harf mavjud, ammo Python dasturlashtiruvida 0 dan sanaganligi sababli 0 dan 4 gacha bo'lgan indeksli harflar mavjud. Ya'ni s bizda birinchi harf bo'lgani bilan Python dasturlashtiruvida hisoblaydigan bo'lsak, 0-element hisoblanadi. Xo'sh, endi biz sinab ko'ramiz. Salom so'zini birinchi elementi, ya'ni 0 indeksli element. Bizda s ga teng, ya'ni salomning birinchi harfi. Salomning ikkinchi harfi esa bizda l ga teng, sababi ikkinchi harf bizda ikki indeksli harf l. Xo'sh, endi Python dasturlashtiruvida faqatgina 2, 3 emas, 2 nuqtalardan ham foydalanishimiz mumkin. 2.3. Xo'sh, bu nima vazifa bajaradi? Bu 2 nuqtadan keyin 3, ya'ni birinchidan 3-gacha bo'lgan harflarni chiqarib beradi. Salomning birinchi 3 ta harfi. Xo'sh, buni minusdan ishlatishimiz mumkin. Minus ikkinchi. Bu ham xuddi shunday. Sabab minus 2 bu orqadan 2 tani olmaydi. Ya'ni orqadan 2 ta harfni hisobga olmaydi. Buni 3 ta qiladigan bo'lsak, faqatgina 2 ta harf chiqib qoladi. Mana salomni 3 ta harfini olmadi, 2 tasi qoldi. Xo'sh, minusda hisobga oladigan bo'lsak, bu orqadan birinchi harfni oladi, ya'ni minus birinchisi orqadan birinchisi hisoblanadi. Ya'ni m ga teng. 2 nuqta, 2 nuqta bo'lsa-chi. 2 nuqta va 3. S va O. Nima sababdan? Bizda S birinchi harf, ya'ni birinchi indeks emas, birinchi harf hisoblanadi. Indeks 0 bunda. Birinchi harf S, ikkinchi harf A, uchinchi harf L va to'rtinchisi O ni olyapti. Birinchi harfni hisobga oladi va uchinchi harfgacha hisobga olmaydi, ya'ni S ni oladi, A, L ni olmaydi-da, O ni oladi. Agar shuni uzunroq qiladigan bo'lsak, tushunishimiz osonroq bo'ladi. Ya'ni 1, 2, 3. O'rtada 2 ta tushib qolyapti. E'tibor bergan bo'lsalaring. 2 ta. Buni 2 qiladigan bo'lsak, har ikkinchisini hisobga olmayapti. Bunda har ikkinchisini emas, har birinchisini hisobga olmaydi, ya'ni S ni oladi, A ni olmaydi, L ni oladi. O ni olmaydi, M ni oladi, L ni olmaydi, A ni oladi va R ni hisobga olmaydi. Ya'ni o'rtada bitta tushib qoladi. Har ikkinchisini hisobga olmaydi. Tushirib ketadi. Minusdan ishlatadigan bo'lsak, minus 3, ya'ni orqa tomondan xuddi shu narsa qaytariladi. Xuddi shu narsa bir xil bo'ladi, lekin orqa tomondan, ya'ni birinchisi R 2 ta tushib qolyapti, M ni hisobga olyapti, yana 2 ta tushib qolyapti, A ni hisobga olyapti. Minus 1 qilsak esa so'zni barchasini chiqarib beradi, harflarni, lekin chappa qilgan holatda chiqaradi. Ya'ni so'z yozadigan bo'lsangiz, o'sha so'zingizni chappa qilib beradi. Mana. Xo'sh, endi yana bir ikkita funksiyasi bor string bilan ishlashni. A o'zgaruvchisini biz
qaysi harfdan boshlanganligini tekshirishimiz mumkin, ya'ni start with funksiyasi bilan. Start with s ishga tushiramiz. True, ya'ni a o'zgaruvchi s bilan boshlanganligi to'g'ri. Start with e bo'ladigan bo'lsa, bizda false, ya'ni noto'g'ri. A o'zgaruvchi i harfi bilan boshlanmaydi. Endi shuni and with qilsak ham bo'ladi, tugashi, ya'ni and with e emas, and qilamiz. Bizda to'g'ri chiqishi kerak. True. A o'zgaruvchimiz and bilan tugaydi. Va so'nggi funksiya split funksiyasi. Split funksiyasi a o'zgaruvchisini listga yoyib beradi. List haqida keyinchalik gaplashib o'tamiz. Salom hammaga. Bizda ikkita so'z bor va bu ikki so'z bizda alohida so'z bo'lib listga joylandi. Split funksiyasi endi biz bir narsa qilsak bo'ladi. B teng a tochka split, ya'ni bizda ikkita element bor va b ni birinchisini olamiz. Indeksi 1 ga teng, ya'ni hammaga so'zi chiqadi. Hammaga indeksi 0 ni oladigan bo'lsak, salom so'zi chiqadi. Bu ham xuddi shunday oson narsa. Shu bilan string bilan ishlash mavzumiz o'z nihoyasiga yetdi. Bu juda oson bo'ldi degan umiddaman. Videomiz yoqqan bo'lsa layk bosing, kanalimizga obuna bo'ling va albatta do'stlaringiz bilan ulashishni ham unutmang.